Короче, ko'lni bo'yida bitta narsa ko'rib qo'rqib ketdim. O'shani yo'l yoniga boraylik, men qo'rqyapman. Voy, men ketdim. Qo'rqdim. Ye, rostdan ham yomon qo'rqqanga o'xshaydi, ko'ryapsizlarmi? Kechasi qo'rqmabdi yaxshi. Bo'lmasa ertasi kuni ko'rpasini chiqarib yo'yib qo'yishga to'g'ri kelardi. Но, mayli, hozir uni muhokama qilish shart emas. Ko'lni bo'yida nimadir ko'rdim deydi. Endi nima ko'rganini bilmasam, o'zi biladi nima ko'rganini. Men hozir uyimda remont qilishim kerak. Uyimda remont, to'xtanglar, man naqsh oltitagina, oltita yetamikan a? To'xtanglar, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta yetar ekan, bemalol yetar ekan. Так, oltitani qaysi tartibda qo'yishni o'ylash kerak. Lekin to'g'risini aytsam, ko'lni bo'yida nimadir bor dedi-ku, o'shanga вообще-то qiziqib ketyapman. Nima bo'lishi mumkin? Uyimni oldidan chiqayda to'g'risi. Orqadan aylanib yuramanmi? Borib hozir ko'rib kelaman. Ishimni qilib bo'lganimdan keyin yoki ishimni qilmay boraymikan? Juda ham qiziqib ketyapman. Ishimni qilmay borsam ham bo'ladi. Так, tez-tez sin, nima bunday sekin sinadi bu. Xo'sh, okey, tepadamiz уже biz. Ko'lni yaqinida dedi. Mana bizni ko'limiz. Ketdim, borib ko'rib kelay, keyin kelib qilaman ishimni. To'g'risi yomon qiziqib ketyapman. Nima bor ekan o'sha yoqda? Так, nima bor bu yerda? Voy, kim bor? Qanaqadir odammi, nimadir molmi? Balki sigirdan qo'rqib ketgandi. Qonmi? What the fuck? Qon, suyak? Sigirni suyagi. Aytdim-ku, sigirdan qo'rqib ketgan dedi. Mana o'sha sigir suyagidan qo'rqqan shekilli. Ey, mana братан tagi ochiq-ku, qanday o'tiribdi bu havoga? Ye, ha, брат sehrgar emasmi? Gapirishni bilmaysiz aytgan tilingiz yo'q, tilingiz qurib ketgan. Oho, qonni qaranglar. O, qizilligini nima? Qon qizil bo'lmay, yashil bo'lsinmi? Ha, братан, iltimos, bir 5 santimetr qo'zg'ab tursangiz, tagingizda nimadir bor ekan ko'rsam maylimi? Ish qilib bu yer hojatxona emasmi, братан? Neta o'tiribsiz-da bu holatda, mayli. Keyin sizni ko'tarib olib qo'yay-da bu yoqqa. Lekin yomon og'ir odam ekansiz. Yoshligingizda sportchi bo'lmaganmisiz yoki o'lishingizdan oldinmi, a? Manimcha sportchi bo'lgan, boksyor bo'lganmisiz deyman, a? Endi bilmadim. Sizni tarixingizni o'rganib chiqishim kerak. Tarix kitobga kiritib qo'yinglar 11-sinfga, o'qib chiqaman lekin. Bu yerda qanaqadir narsa bor ekan. Yashikmi bu, taxtami bu? Oy, tushib ketdim. Oy, qanday chiqaman endi? Yordam de. Yo'q, qanaqa yordam? Mani qo'limda narsalar turibdi-ku. What the yellow Aston Martin bilan, ingliz tilini bilmayman. Так, okey, yaxshi, mana chiqdi. Zina qo'yib chiqdim, ko'rdinglarmi? Mashina chiqdi. Yo, mashina zo'r narsa. Ishoning agar achchiqroq salgina. Nima yurmayapti bu? Всё, всё, всё. Yopamiz bagajini. Manimcha eshiklar ochiq qolgani uchun shunaqa qilyapti-yu. Yana bilmadim. Hozir haydab ko'ramiz. Nima yurmayapti ekan bu? Nimaga yurmaysan?